Do'ppili bola bugunga nechta? Bugunga 7 bosh egizchi qo'ylarimiz olib kelganlar. 7 bosh egizchi qo'ylarimiz. Hammasi egizchi, bitta qo'chqor, bitta sovliq bolasi. Hammasiniki bitta qo'chqor, bitta sovliq. 7tasiga pul sanashadi, 21 ta qo'y soni ketaveradi. 7tasiga pul sanashadi, 21 tasiga ketaveradi. Bugunga bonuslar bormi? Bonuslar mana qo'yda, bolasida. Bugunga bonuslar mana bolasi. Qo'ziladi ham. Zotlari qanaqa buni? Zotlarimi Hisori. Hisori. O'zimiz paroda. Hisori o'zimizda parodalaridan. Jaydar qo'ylar. Bugun Instagramni portlataman deb chiqibsiz-da. Portlatamiz bu Instagram. Narxlari nechi pul buni? 12 million, 11,5, 11 million yo'q narx. Hammasini bir joyga olamiz desa, 10 million 800 dan ketaveradi. Toshkent. Hammasini olishsa 10 million 800 dan. Bitta meni obunachilarimga bomba qilib bering. 10,5 hammasi bir joyga, Toshkentgacha. Dagariga dagarsiz. Dagariga dagari. Buni tishlari nechta tish? 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. Toshkentgacha dastlabkasi bor ekan, shoshilinglar. Telefon nomerlar ekran ostiga qo'yib qo'yamiz. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bor-a? Bor, kelaveradi. Bo'g'iz variantlari ham bor.